Hozirgi paytda vaksinani yosh katta odamlarda samarasi borligi isbotlanganligi uchun va aynan mana shu aholini emlaganligimiz jiddiy asoratlarni oldini olishda yordam berishi nuqtai nazardan shu qarorga kelingan. Endi karantin va cheklov tadbirlarini umuman ehtiyot choralarini nechog'li ahamiyatli bo'lganini isbotini hammamiz ko'rdik. Qachonki biz hammamiz o'sha doka-niqobda bo'lish, muloqotlarni kamaytirish, ijtimoiy masofada bo'lish kabi antiseptik vositalardan, dezinfeksion vositalardan foydalanish mumkinligini va uni samarasi borligini biz ko'rganmiz va o'zimiz isbotiga guvoh bo'lganmiz. Shu nuqtai nazardan hozirgi tadbirlarni asosiysi bu muloqotni qisqartirish orqali kasallikni bir odamdan ikkinchi odamga yuqishini oldini olish